Voy, kelinjon. Voy, assalomu alaykum, oyijon. Vaalaykum. Turdingizmi? Assalom. Turdim, ha. Nima qilyapsiz? A, o'qishimga ketyotgandim. Kecha yetuvdimu? Ha, aytgancha. Mehmonlar uyg'onishdimi? Ha, ular ertalab uyg'onishdi-da, saharda choylarni qilib berdim, ketishdi ular. Voy, xayrlashmay ham ketib yuborishdimi? Siz uyg'otmadim deya, oyijon. Shunaqa charchab uxlayotgandingiz, keyin Ha, aylanib ketdik. Indamay qo'ydim-da shunga. Eringiz turdimi? A, ular ketib bo'lganlar ishga. Bugun kuninglar ancha unumli bo'ptimi ertalabdan? Hmm. Choy tayyorlab beraymi, oyijon? Ha, yo'q. O'qishingizga kechga qolasiz. Pulingiz bormi? Hmm, bor. Ha, bo'ldi, yaxshi. Taksida boring, xo'pmi? Avtobusda yurmang, pul эконом qilib. Ko'cha yomon issiq. Mazangiz qochib qolmasin. Xo'p, oyijon. Men o'zim choylarimni ichib, o'zim ishga ketaveraman, xo'p? Xo'p. A, kelib nima ovqat qilib qo'yay, oyijon? Do'lma qila qoling. Xo'p, bo'ladi. Bo'lmasa kelayotganimda o'zim toklarni olib Mayli, kelaman. yaxshi, boring. Do'lma qilishni bilasiz, a, bolam? Tag'in tikib qo'ymaysizmi? Yo'q, a, bilaman, oyijon, o'rgandim-u. Ha, mayli. Yaxshi Mayli, bo'lib yaxshi qoling, keling, oyijon. salomon. Xo'p, mayli, sog' bo'ling.